Har bir narsaga alohida e'tibor qaratilgan. Qo'yxona shunaqangi shinamki, mana yerdan g'ir-g'ir-g'ir o teshiklari bor. Qo'ylar salqingina maza qilib, tepadan pastdan teshiklarda o'sha dirkalari, ya'niki o'sha har xil qo'y o'tib ketib qolmaydigan joylari qilishibdi. Assalomu alaykum Sardor Oskanning hurmatli tomoshabinlar, sizlar bilan men Islom Sardor. Bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on saroydamiz va sizlarga hozir Qirg'izistondan kelgan sovliqlar, qo'zi sovliqlar, qo'chqorlar va shularni hozir sizlarga ko'rsatib o'tmoqchimiz va mana qo'yxonani gapirib o'tadigan bo'lsam, menga bo'ylari, havo aylanishi, mana ochiqliklari har tomonlama. Mana yoz kunlarida quyosh bunday keladi-da, tagidan qaytadigan qilib hisobga olingan. Va anchagina zo'r va havoni nisbatan salqinda turganga nisbatan bu yerda salqin. Shuning uchun ushbu qo'yxonani sizlarga ko'rsatib o'tyapman. Mana bu narsalarni ham ko'rishlaring mumkin, bu yerga qo'yilgan o'sha ko'p joyda paddonlar keladi-ku. Ana shu paddonlardan mana qanga chiroylikgina shinamgina qo'yxona qilibdilar. Va sizlar ham shunaqangi qiladigan bo'lsalaring bir chekkaga. Sinch uyim, tinch uyim deyishadi. Mana sinchlik qilib qilishibdi, xudo xolasa shuvoqlari bilan mana shu salqin joylarda, qo'yxonalarda, ya'niki qo'ylarni maza qilib o'zlari ochibdi. Xo'p, ushbu qo'ylar xos sotiladi, mabodo qiziqqanlar bo'lsa, videoning davomida optimida arzon qilib beradilar. Xudo xolasa videoni ko'rib o'zlaring baho berasizlar. Albatta like bosib, kanalimizda mehmonlar podpisasi bo'lishni unutmanglar. Kommentariyada izohlaringizni kutaman. Qanchalik darajada arzon qilib berdilar ushbu qo'y qo'zilarni? Qo'zilarimiz mana chiqib kelishyapti. Sekin astalik bilan baqa yuramiz. Komandani boshlaymiz qani. Sizlarga hozir nech partiyaga bo'lamiz aka? 3 partiya. 3 partiya. Hop. Endi sizlarga hozir har xil qilib ko'rsatamiz. Bu eng kattamizmi yo o'rtachamizmi? Eng kattamiz, qo'chqorlar. Eng katta. Hozir bular qayerdan kelgan? Qirg'iziston. Qirg'iziston. Bishkekdagi qo'zilar. Bishkekdagi qo'zilaridan. Qirg'izistonda Bishkekdan kelgan qo'zilar necha oylik? Bular 4-5 oylik atrofida. 4-5 oylik atrofida. Xudo xolasa pulini yengil qilib aytasiz aka, bozorimiz yengil bo'lsin. Mana ko'rib turgan tomoshabinlarimiz olsin, xudo xolasa nasib qilib. Xo'p. Demak, Qirg'iziston qo'zichoqlaridan hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Ha, bari qo'chqor. Soni nechta dedik? 20 dona. 20 dona, bitta paket. Bitta paket. 20 dona mana. Optimiga qancha gap qilishamiz akajon? Donaga qanchadan gaplashamiz? Optimiga 1 million 550 mingdan qilib beramiz Sardor aka. 1 million 550 ming so'mdan. Bizcha tushib beramizmi? Tushib beramiz. 1.5dan gaplashaveramizmi? Optimiga. Bo'ldi, 1.5. 1.5dan gaplashaveramiz, xudo xolasa mana salpa kelishtirib chiroyli qilib qilyapmiz narxlarini. Xudo xolasa, xo'p, donagacha aka. Donaga 100 ming, 200 ming nari berib bo'ladi. Kattasi qimmatroq, kichkinasi arzonroq. Arzonroq. O'sha pashta birday qo'zilar xudo xolasa. Xudo xolasa holatiga mana ko'rib turibsizlar. Bundan tashqari sovlig'idan ham bor ekan-a sizda. Partiya sovlig'i bor. Aha. Sovlig'larni ham ko'rib o'tasizlar. Yurcha. Yur, jonivorlar, yur. Mana, hop, 20 talik bu hozir davomida sovlig'lar ham chiqadi. Mabodo sovlig' ishqovozlari bo'lsa, sovlig'lardan bir qator ko'rib chiqasizlar. Xo'p, demak, 1.5 million so'mdan qilib beraman deyaptilar mana optimiga. 4 4-5 oylik atrofidagi Qirg'izistonda Bishkekdan kelgan qo'zilar. Samarqandgacha dostavkasi bezplatni. Dostavkasi bezplatni. Nechtagacha? Kam 10 taga. Kam 10 taga. Kam 10 taga Samarqandgacha dostavkasi bezplatni. Undan u yog'iga gaplashilinadi. Vodiy bo'yicha bitta-ikkita olaman deganlar ham bo'lsa, aloqaga chiqib olasizlar xudo xolasa. Sovliqlari ham o'ta go'zal Sardor aka. Hozir ular sovliqlarni bir qator ko'rib chiqamiz. Ularni bir ko'rasizlar. Bundan keyin baho berasizlar. Xo'p, bularimiz soni ozroqligi uchun chiqarmadik sizlarga. Ichkarida ko'rsatib qo'ya olyapmiz. Hozirgilarda kichikroqlari. Bundan ulardan sal kichikroqlari. Sal kichikroqlari. Sal kichikroqlar juni olingan, tayyor holatida. Bularda ham bari qo'chqor. Mabodo qiziqqanlar bo'lsa, mana 8 talik. Narxi nech puldan aka? Narx 1 million 350 mingdan Sardor aka. Bonus. 1 million 350 mingdan bitta olganga mana 8 dona. 8 dona, ha, 8 dona. 8 dona bitta olganga mana shunday dastavka qilib beriladi xudo xolasa. Buni ham Samarqandgacha bezplat dastavka. Ana, 8 ta bo'lsa ham mana dastavkasini qilib beraveraylik. 10 tadan oshig'i bo'lsa, 10 ta bo'lsin deyilgani yo'q. Mana 8 taga ham 1 million 350 dan xudo xolasa dastavkasi bor. A, donaga tanlab olinadigan bo'lsa, например, bunisi yoki holatiga qarab turib, endi 100 ming so'm yo bu yoqda qo'shiladi, to'g'rimi? 100 ming so'm yo 150 ming so'm. Holatiga qarab turib, kelishib ko'rsangiz bo'ladi. Mana sizlarga endi sovliqlarni ko'rsatamiz. Sovliqlar aytib o'tganlarida ichi yirikroq ekan hozirgi qo'chqorlarga nisbatan. Ha, tonida ham, gavdasida ham mana ko'rishingiz mumkin dumbalari.
Tana bir haliga semizligidan farqi bor. Narxlari da aka. Narxlari yengil aka. Baholasi arzon. Nech dona o'zi bular? Xo'p, bu 15 dona aka. 15 dona. Aha, bitta paketimizda mana 15 dona. Xo'p, optimiga qancha gaplashamiz, donaga qancha gaplashamiz? Buni 15 dona bir joyga olishsa, aha, 1 million 400 mingdan qilib beramiz. 1 million 400 000 so'm. 1 million 400 000 so'mdan. Aha. Dostavka Samarqandgacha bepulatni. Tushunarli. Oddiy bo'ylab Toshkent Samarqandgacha. Gap yo'q. Xo'p, tanlab olishsa-chi? Tanlab olishsa 100 ming. Fazni saqladi-da. Aha. Ya u yoqdan, bu yoqdan qilib. Qo'zilar past bir xil ekan mana savollar. 1 million 400 000 tanlab olishsa ham 1 million 400 mingdan qilib beraveraman. Qilib beraveraman. Qilib beraveraman. Gap yo'q. Yashang. Hammasi birdek qo'zi. Ana. Tanla oladigan bo'lsangiz ham 1 million 400 dan bo'lar ekan, u yog'iga gaplashilinaveradi. Mana bitta olsangiz ham, to'rtta olsangiz ham bemalol u yog'ini endi gaplashilinadi. Bular necha oylik o'zi hozir? 6 oylikmi, 5 oylikmi? Yo'q, 4 oylik. 4 oylik, 5 oylik atrofidagi. 4 oylik, 5 oylik, lekin oyoq-qo'llari anchagina baquvvat, o'zi ham eti ham yaxshi. Sog'liklar vasho chiroyli bo'pti. Bor-ku, anchagina. Qo'y qilaman degan akalarimizga noyatda zo'r, hammasi birdek qo'zi. Daholasa. Aloqaga chiqasizlar, hozir davomi bor yana bitta. Uni ham bir ko'ringlar. Yana bitta 14 taligi bor. Aha. Xo'p, undan keyingi 14 donalik mana sizlarga savollarni ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, o'z jonivor. Yaqqa-yaqqa o'zini tashashini qaranglar. Xo'p, bularimiz soni 14 dona, hozirgilardan kichikroq-a bular-a? Yo'q, shular bilan pashti birdek. Birdek. Ha. Ha, pulni yengil qilib beraman. Pulni yengil qilib berasiz. Sizning ko'zingizga sal nisbatan kichikroq ko'ringan bo'lsa, pulni yengil qilib beraman. Bo'ldi gap siz. Xo'p, sog'liklarni mana sog'lomligini ko'ryapsiz. Yeb ichish qanaqa aka? Yeb ichishlari zo'r aka. Zo'r. Bemalol sotsak bo'ladi, xudo xolasi sog'lomligi. Bir hafta sinab olishaveradi. Sinab olishaveradi. Yeb ichishiga sog'liq salomatligi bir hafta garantiya. Aha. Xo'p, bu savollarni ko'radigan bo'lsangiz, narxini nech pul qilib beramiz aka? Narxini buni Sardor aka bo'ldi. Sizning ko'zingizga kishina ko'rinib 1 million 350 mingdan qilib beraman. 1 million 350 mingdan. 1 million 350 mingdan. Aha. Endi partiyaga bo'linganligini hisobiga menga shunday ko'rindi. Shuning uchun hech qanday bir aybi yoki boshqasi yo'q. Mana ko'rib turibsizlar, xudo xolasa. Lekin mana narxida 1 million 350 dan qilib beraman dedilar. Gap so'z yo'q. Xudo xolasa chiroyli qilib qilib beradilar narxlarini. Tanlab olishga o'sha 100 ming so'm yo'q, bu yog'ida qo'shiladi yoki ayriladi. Holatiga qarab, lekin qo'zichoqlarni mana o'zlaring videoda ko'rib turibsizlar. Bir bularni bir yasab qo'yib yoki bir boshqacha qilib yuborganimiz yo'q. O'sha bor holatida syomka qilyapmiz va sizlarga taqdim etyapmiz. To'g'ri aka. Bu yog'ini endi aloqaga chiqsangiz, xudo xolasa, bular o'zlari ham rasmlarga olib tashlab berishlari mumkin. I belgilab qo'yadigan bo'lsangiz, har biriga o'sha kraskalar sepib, dona oladigan bo'lsa, zonaga yoki optimga oladigan bo'lsangiz, mana ko'proq yutishingiz mumkin. 100 ming 150 ming qo'shilmaydi, boshqa bo'lmaydi. Ha, optimda bo'lganda birdan ketadi hammasi. Arzon narxda, dostavkalari ichida bo'ladi. Dostavkasi buniki ham Samarqandgacha bepulatmi aka? Gap yo'q aka. Sardor aka buni aha. Sardor uzdan chiqdim deb telefon qilsa, 1 million 300 mingdan qilib beraman aka. Qilib berasizmi? Beraman. Gap yo'q aka. Xudo xolasa mana aloqaga chiqadigan bo'lsalaring 1 million 300 dan yerib chiroyli qilib beryaptilar mana. Hozir ulgurib qolasizlar, xudo xolasa arzon qilib berib, mana qo'l qo'laman deganlarga, mabodo qiziqqanlarga aloqaga chiqasizlar.